Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Hozirgi kunda trendda bo'lgan iPhone 14 Pro ni knopchli varianti keldi. Buni dizaynlarini ko'rsanglar iPhone 14 Pro da umuman farqi yo'q. Orqasidan ko'rgan odam iPhone 14 Pro deb o'ylaydi. Juda chiroyli ishlangan, qotmasdan ishlaydi, zaryadkalari zo'r, ancha yetib beradi. Ikkita SIM karta tushadi. Undan tashqari zaryadkasi SIM bo'ladi. Bu yoqilishlari ham iPhone 14 Pro ga o'xshaydi. Nastroykalari kameraga oladi muhimi. Va boshqa soat, hamma narsasi o'zimlari keladi. Dastavkamiz O'zbekiston bo'ylab bepul, narxi 370 ming so'm. Ko'rsatilgan mana 90 li 977 1604 raqamiga qilsanglar, 3 kun ichida yetkazib beramiz.